Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana navbatdagi Buxoroni darvozasi. Inshaalloh gruntovka sepish jarayoni mana bular ham o'q chiqqan mana, e'tibor bersanglar. Maşallah sifatlari o'ta idealniy holatda. Kichkina kalka mana ikkisi garaj eshik. Hozir buni polni gruntovkani sepamiz. Bu живой holati, mana bu gruntovka holati. Xudo xolasa. Kichkina kalkasi mana bu darvoza Yozyovondan 5-6 kilometr pastroqda ukamlar darvozalari kechqurun borganman bu darvozani o'lchagani. Pechatli darvoza. 3 ga 3.10 85 ga 3.50 darvoza xudo xolasa. Ikkita yo'llari 10 ga 5 bo'lgan. Taglari o'llashiverlar. Darvoza xullas polni bezilov bo'lgan. Okey, xudo xolasa darvozaning sifatli, chiroyli, kastli, materiallari ham uslinli bo'lib chiqyapti xudo xolasa. Nirjavakalida kelishganmiz siz bilan. Xudo xolasa ish jarayonlar. Inshaalloh sifatli, chiroyli qilishimizni bajaramiz. Mana bu darvoza Xizirobod darvozasi, kesakisi. Polni mana bezilov bo'lyapti. Kesaklari ham. Biz buni orqa tarafini ko'rsataman, keyin og'ir kraskaga o'tishni bitta syomka qilamiz. Yo'q, gruntovkadagi olamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yo'lda darvozalarimiz navalida, umuman darvoza qolmadi. Bu yo'lda ham darvozalarimiz orqa tarafda ham bo'ldi. Hozir kechqurun yana yuklaydiganmiz. Bu darvozalarimizni ertaga bitta Isuzu gaplashganmiz. Bu yo'ldagilar polni ketdi, uni ham bo'ldi, mana bu yerdan bo'ldi, orqa tomondan ham bo'ldi, uni ham bo'ldi. Polni hammasini yuklaymiz ertaga. Bitta Isuzu gaplashganman. Isuzuga bosib yuklab chiqaraveramiz, xudo xolasa. Sifatli, yaxshi darvoza ishlab chiqarishda davom etamiz, kuzatishda davom etasizlar degan umiddamiz. Mana bu yerda Samarqand fason darvozamiz bityapti. Bu darvoza Qashqadaryoniki. Mana bu Qo'qon darvozasi. E'tibor bersangiz, arkasiga mana bunaqa qilib o'yinlarda bu yog'i past atxotga ko'payib ketib qoladi. Mana bu yerdan Samarqand fason ketyapti. Samarqand fason Navoiyniki. Kuzatishda davom etasizlar, sog' bo'ling, charchamani. Ishimiz yoqayotgan bo'lsa, bitta like, kommentariy, fikrni qoldirib ketasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'ling.